davriy sistema va davriy qonun 20 test jadvaldagi ma'lumotlardan foydalanib x va yrlar qanday zarracha ekanligini ko'rsating Xo'p. demak x zarrachaga e'tiborimiz qaratamiz x zarrachada 16 ta proton bor protonlar soni 16 ta va elektronlar soni 18 ta. elektronlar soni protonlar sonidan ko'p Biz bilamizki normal holatda demak atom o'zidan elektronni chiqarib ham yubormagan va atom o'ziga elektronni biriktirib ham olmagan ko'rinishda elektron va proton teng bo'lishi kerak va atom elektro bo'lishi kerak ya'ni zaryadi bo'lmasligi kerak bu yerda ko'rib turibmizki demak elektron proton teng bo'lgan holatdagidan ko'ra ikkita elektron ortiqcha ya'ni o'n oltita elektron bo'lsa teng bo'ladi elektron ikkita qo'shib olgan demak atom o'ziga va elektronlarni bilamizki zaryadi manfiy va ikkita ortiqcha elektronni manfiy zaryadi mana bunga ikki minus degan demak zaryadni beradi shundan foydalanib demak buni aytishimiz mumkinki x zarracha anion manfiy zaryadlangan zarrachalar anion deyiladi musbat zaryadlangan zarrachalar esa kation deyiladi demak anion ho'p endi y zarrachaga qaraymiz bu yerda aytyaptiki yigirmata protoni bor ekan 20 ta proton bor ekan 18 ta elektron, demak, elektron demak, bu yerda proton ko'p demak 20 ta protonga 20 ta elektron bo'lganda normal holat bo'lardi demak 2 ta elektronni chiqarib yuborgan ushbu zarracha 2 ta elektronni chiqarib yuborib ushbu ko'rinishga kelgan va protonni 2 ta plyus zaryadi ortiqcha berdi. 18 ta elektron elektronni o'sha uchun plus ikki zaryadga ega ushbu zarracha va bu kation катион. demak y zarracha kation x anion degan javobni olishimiz kerak bu d javob